Mana tepdi teze. Tilingizni ham yomon yuz qaritacha. Tilim yuz qarichda shunaqa. Bu gapingga javob ber, мужик san-ku. Qiz bolaga nima kerak? Yuyishlari kerak. O'qish mumkin emasmi? O'qisa keyin bu yerdan eri qolib ketadi. Qo'y shu ishingni. Uyda ham bir dunyo ish bor. Eriga qarash kerakmi? Посуда aytib yubordi. Qaynonasi yumaydi. Kelin, hadeb yotavermay chiqingman, tozalab qo'ying. Ovqatni kim qiladi? Посуда kim yuvadi? Xotini bor to'kislarga o'xshab завтрак павтрак qilaylik. Ko'chani ham supurish kerak. Supuring tezroq, suvni yo'qoting, parlarni yuvib ketsin. O'g'il bola nima qilish kerak? O'g'il bola ishlash kerak, maktabda o'qish kerak, bilim olish kerak. Keyin ani nima edi, pul topish kerak. Pulni topding. Pulni kimga berasan? Oyingga berasanmi, xotininggami? Haligida ham oyga berib yurmay o'ldiradi. A, hozir oyingga beryapsanmi? Bo'ldi, tugadi. Xotinga bermaymiz a pul. Faqat oyga beriladimi pul? Ha? Bo'ldi, tugadi savolim senga.